Alkash ulfatlar. E, ana kelyaptimi? Ey? Sovqotib ketdim. Obbo, keldi ana alkash. Ketdik. Zo'r ekan. Конечно. Do'stligimiz mana shunaqa mustahkam o'zi. Nima deyapsan? Nima? Ko'tarolmas ekan u. Kambag'alni qizini bermagan, tushunyapsanmi? Pulim ko'p endi mani. Iye. Bitta chakaymi? Chakmayman sigaret. Nima chakmaysan? Tushunmadim. Nima? Jigar, uzr so'rayman. Katta katta ko'rgan uchun bundan uzr so'raganman. Bo'lsa, sal o'zing bor. Yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim. Yaxshi ko'raman men seni. Kim? O'ldi Saloh. Bayram bo'lyapti.